Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Aziz birodarlar, talabalar, tabobat ixlosmandlari. Imom Suyuti rahmahullohning Tibbun Nabaviy kitoblarini audio tarjima sharhlashda davom etmoqdamiz. O'tgan darsimizda bemorni ziyorati mavzusini olib borayotgan edik. Uning bir qancha qismi va yakuniga yaqinlashdik. O'tgan darsning oxirida o'lim to'shagida yotgan kishi yaqinlariga aytadigan so'zlari, nasihatlari haqida so'z yuritdik. Shu joydan davom etamiz inshaalloh. Qachonki bemor kishi so'nggi nafasini olar ekan, bu doim la ilaha illalloh, Allohdan o'zga iloh yo'q deb turishi lozim. Va u kishining yonida bo'lganlar ham mana shu narsani unga eslatib turishlari, ya'ni yaqinlariga ham aytib qo'yish kerak. Mabodo men esimdan chiqarib qo'ysam, menga eslatib turinglar deb qo'yish kerak. Darhaqiqat Rasululloh sallallohu alayhi vasallam so'ngida har kim la ilaha illalloh desa, u albatta jannatga kiradi deganlar. Bu ushbu hadis Abu Dovuddan kelgan deydi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam shuningdek aytardilarki, o'zlaringizni, demak, odamlaringizga la ilaha illalloh, Allohdan o'zga iloh yo'q deyishni o'limidan oldin yoki o'sha ular o'lim chog'ida aytib turingizlar, o'rgatingizlar mana shunda deyishni degan hadislarini Muslim keltirganlar, Imom Muslim. Agar o'layotgan kishi ushbu so'zlarni aytmasa, uning yonidagi kishi unga eslatib tursa, shu eslatishni juda muloyimlik bilan bajarish kerak. O'sha uni aytmoqchi bo'lgan kishi, demak, g'azabi kelmasin, uni aytishdan, demak, voz kechmasin, rad etmasin. Ya'ni mana shu narsani aytishlikni, eslatishni chiroyli tarzda bajo keltirish kerak. Agar mabodo u noto'g'ri talaffuz qilayotgan bo'lsa, unga qarama-qarshilik ko'rsatish kerak emas. Zero u inson hali o'lib qolgani yo'q. Yoki mana shuni to'g'rilashidan oldin o'lib qolmasin. Ya'ni go'yoki unga sen noto'g'ri aytding desa, u keyin o'lib qolsa, go'yoki noto'g'ri aytganday bo'lib qoladi. Vallohu alam, bu yerda shu ma'noki unga birdaniga noto'g'ri aytding demaslik kerak. To'g'ri qilib talaffuz qilaverish kerak. O'sha inson yana o'zini to'g'rilab oladi. Agar vafot etayotgan kishi, o'lim to'shagida yotgan kishi ko'zlarini yumsa so'nggi bor, unga Allohning ismi bilan, Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning, demak, ismi bilan deb faqat yaxshi so'zlarni aytish kerak. Zero bu vaqtda farishtalar har bir so'zni yozib olishadi. Ya'ni o'sha vafot etish arafasida turgan kishining so'zlari yozib turiladi. Faqat yaxshi so'zlarni so'zlash lozim. Hadisda aytiladiki, Ansoriy bir vafot etayotgan kishining yonida Qur'oni Karimning 2-chi surasi, Baqara surasini o'qiganlar. Boshqa hadisda aytiladiki, o'lim chog'ida bo'lgan kishiga Yasin surasi, 36-chi surani o'qishgan. O'qish kerak deyilgan. Boshqa hadisda deyiladi. Ushbu hadislar, ushbu xabarlar Abu Dovudda kelgan. Demak, mana ko'rib turibmiz, o'lim chog'idagi kishilarga Qur'on tilovat qilib turish, hatto ruqya kabi o'qib turish haqida hadislar, ma'lumotlar kelmoqda. Baqara surasidan, Yosin surasidan keltirilmoqda. Endi biz mana o'zimizning domla imomlar, ustozlar aytishadi, eng ko'p o'qiladigan ruqya sifatida o'sha Baqara surasining oyatal kursi,
bemor kishiga o'qiladi. Oxirgi ikki oyatlar Baqara surasidan, Falaq, Nas suralari ko'p jihatdan o'qiladigan hisoblanadi. Davom etamiz. Qoringa mana shu vafot etish arafasida turgan kishiga qorin ustiga bir temirdan bo'lgan bir narsani qo'yish lozim dedi. Umar radhiyallohu anhu, Umar ibn al-Xattob, Alloh rozi bo'lsin, o'zlarining demak so'nggi nafaslarida o'g'illariga shunday degan ekan: "Meni yuzimni, yanog'imni yerga qaratib tegizib qo'y." Va shu gapni aytib, yig'lab yuborib, shunchalik yig'lagan ekanlarki, ko'zlardan yoshlari chiqib, shu yanog'idagi kipriklaridan o'tib, ko'z yoshlari yerga loy bo'lib ketgan, tuproqqa tegib. Va shu vaqt doim aytardilar: "Umarga voy bo'lsin, uning onasiga voy bo'lsin, agar u demak, agar Alloh uni qilgan ishlaridan, noto'g'ri qilgan ishlaridan agar so'roq qilsa." Ya'ni Umar radhiyallohu anhu shunchalik adolatli, shunchalik shariatga rioya qilishga intilgan sahoba, katta sahobalardan bo'lgan zot shunchalik o'zlarining amallaridan qo'rqib yig'lagan ekan, qolganlar ham bundan-da ziyoda yig'lamog'i darkor. Demak, yana bu yerda o'lim arafasida Allohdan istig'for, tavbalarni aytib, Allohning rahmatini so'rashlikka bir ishora. Boshqa ushbu voqeaning lafzida shunday aytiladiki, Umar radhiyallohu anhu shu darajada yig'ladilarki, uning atrofidagi barcha kishilar ham ko'z yoshini to'xtatish olmadi. Mana u zot Umar radhiyallohu anhu yana vafot chog'ida shunday deganlar: "Men barcha egallagan narsalarimni qoldirib ketmoqdaman. Men shundaymanki, mening ustimda boshqa quyosh botmaydi." Ya'ni men ketmoqdaman, quyosh botishini ko'rmayman. O'limdan yoki qo'rqinchdan qo'rqib emas. Ya'ni bu aslida men bilan bo'ladigan ishlar. Bu quyosh botgandan so'nggi ishlardan, demak, mana shu qo'rqinchli hisob-kitobdan, qo'rqinchli hisob-kitobdan o'zini olib qochish, ya'ni shundan hisob-kitobdan ehtiyot sifatida men o'zim bilan hech narsani olib ketmayapman demoqdalar. Hamma narsani qoldirib ketmoqdaman. Bu yerda ham o'sha hisob-kitobdan qo'rqish ma'nosida. Va o'g'illariga shunday dedilarki, qachonki meni qabrga qo'yganlaringizda, meni yuzimni, yonog'imni yerga qilib qo'yingizlar. Mening yonog'im bilan, ya'ni lunch sohasi, mana shu yonoq bilan yer o'rtasida hech qanday to'siq bo'lmasin." Va Hafs, demak, qizlariga uzot aytdilarki, Alloh rozi bo'lsin ulardan: "Qasam ichkinki, men ketganimdan keyin sen, demak, g'am-g'ussa bilan baqir-chaqir qilmaysan. Garchi sen buni o'zing boshqara olmaysan. Ya'ni men vafot etganimdan keyin dod-faryod qilma, o'zingni qo'lga ololmasang ham shu narsaga e'tibor bergin. Ko'zlaringdan chiqadigan narsa haqiqatki, o'zi egallamagan narsani ustida hech bir inson yig'lamaydi. O'ziga farishtalarning g'azabini keltiradigan narsadan boshqa.
Yani bu g'am g'ussa yig'lash o'zi kerak emas. U faqat farishtalarning g'azabini keltiradi. O'zlari egallagan bir narsadan kelib chiqib yig'lamaydi aslida, demoqdalarki, ortiqcha yig'isig'i bo'ladi shunday vaqtda. Aslida shunga arzimaydi, demoqdalar. Alloh alam. U zot Alloh rozi bo'lsin vafotlaridan so'ng demak sahobalar u zotni tushlarida ko'rdilar va u zotdan so'rashdi. Sen bilan nima bo'ldi? Nima ro'y berdi? Deyishganda u zot javob berdilarki, hammasi yaxshi. Mening tanam olovga ketayotgan edi. Salkam narga tushar ediki, agar Allohning marhamati bo'lmaganida hamma narsaga, hamma narsani demak kechiruvchi Alloh buyuk zotki, bizga rahimdil bo'lgan Allohning rahmati bilan men o'sha olovga tushmadim, dedilar. Qarangki, mana shunday buyuk zotlar ham olovga tushishdan Allohning rahmati ila qutulganlar. Shuning uchun bu yerda bir ishoraki, biz amalimizga suyanib qolmaslikka, Allohning mag'firatidan doim so'rash, noumid bo'lmaslik lozimligi juda muhim ekanligi. Qachonki Umar ibn Abdulaziz o'lim to'shagida bo'lganlarida shunday dedilar. Men o'lim talvasasidagi azoblardan yengillikni istamasman. Zero musulmon inson uchun eng so'ngida mana shu demak qiyinchilik, o'lim holatidagi qiyinchiligi unga bir mukofot bo'lajak. Unga mukofot, ya'ni oxiratdagi mukofoti uchun xizmat qilishi mumkin dedi. Shundan so'ng uni tushda ko'rishibdi insonlar va u kishidan so'rashibdi. Eng demak go'zal amal, eng arziydigan tarozi toshni bosaydigan amalingiz nima bo'ldi deb so'rashganda uzoq javob bergan ekanki, Allohdan mag'firatni so'rash. Ya'ni Allohdan mag'firatini so'rab istig'for aytish eng yaxshi amal ekan deb aytmoqdalar Umar ibn Abdulaziz. Demak, bu ham bizga ishoraki, o'lim chog'ida shu qiynalganlarga ham eslatish, o'zimizni ham shunday vaqtda Allohdan ko'proq mag'firatini so'rashlik. Qachonki Ibn Muazdan so'rashganida, u o'lim yaqinlashgan holatida shunday degan ekanlar. Marhabo ey o'lim. Mening ko'rinmas mehmonim. Ey mening do'stim, sen menga eng kerakli vaqtda kelding. Yo Rob, yo Alloh, qanday ham men qo'rqar edim sendan. Ammo hozir sening rahmatingdan umidvorman, sening rahmatingni so'rayman hozir, dedi. Mana u zotning, Ibn Muozning o'lim chog'ida aytgan so'zlari, demak, o'limni qanday go'zal tarzda qarshi olganliklari, Allohdan qo'rqsa-da u zotning rahmatini avf etuvchanligini so'rashliklari juda muhimligini ko'rsatilmoqda. Biz bulardan, bu zotlardan o'rnak olishimiz kerak. Bemorlik chog'ida bir mashhur kishi shunday degan ekan. Men o'lganimdan so'ng barcha demak kiyimlarimni yechib tashlanglar, olib tashlanglar. Zero men bu dunyoga yalang'och keldim va yalang'och keturman. Abu Bakr radhiyallohu anhu aytadilar, men Junaydda edim o'sha kishi vafot etganda. U zot demak Qur'onni to'liq o'qidilar. So'ng ikkinchi sura Baqarani ham yana o'qidilar.
başladılar. Bu zat 17. ayetine borganlarida vefat ettiler. Allah o zatga rahmetini yağdırsın. Demek mana şunda ushbu bob yakunlanmoqda, bu yerda ham ishora ki o'lim chog'ida Allohning kalomini o'qish demek afzal ekanligi. Ya'ni buni bemorlarga, og'ir bemorlarga tavsiya qilsa bo'ladi va har bir inson o'zi ham o'lim chog'ida Qur'onni o'qigan holatda vafot etishi bir go'zal namuna, go'zal bir holat ekanligiga ishora. Xato kamchiliklarimiz bo'lsa, kaminadan yutuqlar bo'lsa Allohdan. İnşallah keyingi darsimizda yangi katta bob boshlanadi. Bu embriyologiya va anatomiya. İnsonning demek homila holatdagi shakllanish jarayoni va butunlay anatomik a'zolarning joylashishi, shakllanishi, rivojlanishi haqida bo'ladi. Shu vaqtda Imom Suyutiyning demek so'zlari va ma'lumotlar keltirgan ma'lumotlarini dars qilib o'tamiz inshaalloh. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.